oilamga ham yordamim tiyadi va xotirga mas'uliyat qilaman. Otam o'lgan. Bu yerda katta fe'lanmayman. Bu kasbingizda bozor topish qanchalik oson? Bozor topish menga bir ko'ylak tikaman yoki narsa tikaman. Birta ko'radi, xush kelasiz, sonra aytadilar, buni kim tikibdi? Sonra odras beradilar. Odras berganidan nari odrasga olib keladilar menga. Sonra ko'radilar, ishim kayfiyati yaxshi. Oliyni sonra ketiraveradilar. Nimalarni tikasiz? Men pushti tikaman, to'shakni yuzi tikaman, kelin ko'ylak tikaman. Nikoh ko'ylagi bo'lsa, menga har raqam tikish keladi. Mushtariylarim xudoga shukr ko'pdi. Men ayni Jarmanigacham tikib yuborganman. Jarmanidan, Kobuldan, Sarpildan, Mazorda o'zidan, Maymanadan, har tarafdan bo'ldi. Ishingizni daromadi qanday edi? Topishingiz qanday edi? Yaxshimi? Shukr, daromadi ko'p yaxshi. Men to 90 minggacha tikkanman. Kamtarin tikishim ko'ylak ketiralar, yochapar ketiralar 15-20 ming. Kelajakda nima orzu istagingiz bor? Nimani orzu qilasiz unga erishish uchun? Orzum shuki, biri shu kasbimni ketidan ko'p baland joylarga yetsam. Shu bilan men bir shirkatda sanoat institutiga bais ustodman. Borib kelib yotibman, xohlayman baland joylarga yetsam, shu ishim tariqasida.